assalomu alaykum sizlar mister inds akademisining mefi uchun maxsus mavzulashtirilgan audiosini tinglamoqdasiz demak bugungi o'tadigan mavzularimiz avvalgisidan biroz farq qiladi gap o'ttiz birinchi zero haqida ketyapti ha, bu narsaga o'zi umuman kirish qism qiladigan bo'lsak bu mavzuga ko'p to'xtalingan ya'ni p davomida kitoblarda grammatikalarda ko'p ko'rasizku lekin tahliliy yondashib ko'rmagan bo'lsangiz kerak juda ko'pchilik buni nimaga ishlatilishini ham bilmaydi Ma bugun shunga oydinlik kiritamiz zori zero o'zi nima zeris birlikka zero ko'plikka buni yaxshi bilasizlar va bu narsa yani, biron yani, bir narsani mavjudligini yoki borligini bildirish uchun qo'llaniladigan birikma hisoblanadi ya'ni agar biror bir narsani bor mavjud demoqchi bo'lsak zeri zero deb turib kirish qism qilishimiz kerak bekorga kirish qism demayapmiz chunki borligini bildiruvchi so'zlar ko'p kishilik olmoshlari ham hishit abi yuzi ham va ko'rsatish olmoshlari ham this ht o tl ham hammasi um, biron bir narsaga ishora qiladi va borligini bildiradi lekin aynan kirish qism ma'nosida zori zerodan foydalaniladi ya'ni hozir buni isbotini topamiz topadi topa o'zi so'zlarimiz kitobga qaraydigan bo'lsak ki, demak o'ttiz birinchi yunit bir odam tomda ish qilyapti va shu ish qilish jarayonidani kimdir tasvirlayapti ya'ni There is a man on the roof. tomning ustida bitta kishi turibdi deyapti Ha, de, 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 de. yoki bir, bir kishi bor mana shu borligini qayerdan bilyapmiz va qachon borligini degan so'zga mana shu zhere is bo'ladi mana ia kelyapti demak bu hozirgi zamon hozirni tasdiqlaydi buni yaxshi bilasizlar ko'p takrorlaganmiz demak there is a man on the roof. tomda bitta kishi bor endi o'zimizdan o'zimiz masalan u biz akamiz bo'lsa there is a man on the ruf demasdan turib he is my brotzer deydigan bo'lsak masalan -e -br siz ham tasavvur qiling biron bir do'stingizi oldiga borib turib o'zingizdan o'zingiz he is my brotzer deydigan bo'lsangiz u meni akam ha kim seni akang menga nima degan narsani beradida sizda kirish qism yo'q xuddi shu kirish qismni belgilovchi narsa mana shu there is zera bo'ladi yoki aksincha siz gapingiz mana there is amen on the roof he is my broter deydigan bo'lsangiz mana endi gapingiz ma'noli bo'ladi ya'ni tomni ustida bitta kishi turibdi u meni akam desangiz mana nima deydi nisbatan tushunarli bo'lyaptida tomdagi kishi buni akasi yani, ekan degan tushuncha uyg'onyapti yoki keyingisi there is a train at ten uh, 1030. sorty soat o'nu o'ttizda demak o'n o'ttizda poyezd bor mana yani, there is a train at o'n 1030. o'ttiz ya'ni o'n o'ttizda poyezd bor endi yani u afrosiyob demoqchi bo'lsak mana bundan keyin kelish kerak bo'lyapti ko'ryapsizmi bunsiz umuman ilojisi yo'q o'zi aslida go'yoki ya'ni gapni strukturasi qiyinlashib ketadi bo'lmasa mana train at 1030. it is afrosiyob bu afrosiyob deydigan bo'lsangiz mana endi tushunarli bo'lyaptimi o'zizdan o'zi kelib it is afrosiob deydigan bo'lsangiz u afrosiyob qaysi afrosiyob nima deyapsan degan savol tug'iladida lekin kirish qismi qilib is afrosiyob deydigan bo'lsangiz ha o'n o'ttizdagi poyezd demak afrosiyob ekan degan narsa uyg'onadi tushuncha uyg'onadi tinglovchida doimo ko'p qaytaryapmiz shu narsani mahkam ushlash kerak chunki tinglovchi bizda doim haq mijoz doim haq deydiyu bizda tinglovchi haq ya'ni tinglovchi nima deb tushunayotganligini doim nazorat qilib turishimiz kerak shuning uchun ham pastda hali bunga ham yana alohida to'xtaliladi merfida biz boshidan tushuntiryapmiz keyinroq oson bo'lishi uchun keyingisi mana arga misol there are seven days in a week mana bir haftada yetti kun bor endi yani o'ziniz o'ylab ko'ring shunaqa masalan oilaga nisbatan ko'p ishlatiladi there are four people in my family bizning oilada to'rt kishi bor demoqchi bo'lsak ham agar zei ean bilmasak nimadan foydalanamiz mening oilam bor mening oilamda to'rtta odam bor mana shunaqa bo'lib ketadida hammasi chunki mana i have got a family uh, my family has uh, has got a four people xullos shunaqa grammatik xatoliklar ko'payib ketadi shuning uchun tzere i juda judayam muhim hisoblanadi endi demak biz yaxshi bilamiz tubiga not qo'shimchasini qo'shsak inkor va tub oldiga chiqarib qo'yadigan bo'lsak so'roqqa aylanadi bu yerda ham xuddi shu qoida mana pastda kichkinagina jadval beryapti there is bu hozirgi holatga qisqartirsa bo'lar ekan va notni no qo'shsak bu inkor holati buni ham qisqartirsa bo'ladi va tobi ya'ni izni oldiga chiqarsak bu so'roq holatiga o'tadi keyingisi mana bittadan misolni ko'rib qo'yaylik bu yerda bog'da katta daraxt bor it is an apple tree u olma daraxti desa mana gap tushunarli bo'lyaptimi endi o'zidan o'ziz kelib turib u olma daraxti siz nima u nima deyapsan degan savol tug'iladida shuning uchun ham kirish qism deyapmizku ki. is a big tree tree in the garden it is an apple desak bo'laveradi bu qo'shimcha bo'lyapti yerda u so'z yo'q keyingisi ko'plikka ke, yani, ham xuddi shunday zero bo'lsa bu ko'plik va hozirgi zamon bunga notni qo'shsak inkor bo'ladi qisqartirsa bo'ladi va arni oldiga chiqarsak bu so'roq bo'lib qoladi xuddi shu narsani sizga tushuntiryapti mana endi yana bitta misol ko'ramiz there are some big trees in the garden bog'da ko'pgina katta daraxtlar bor mana endi trees bo'lganligi bu, uchun buyog'i ar bo'ldi xuddi shunday narsa ho'p so'roq shakliga ham bir ko'rib qo'yamiz are there any letters for aanlettertoday litter deb xato kelgan letter bo'lishi kerak bu As any letters for me today? Bugun menga xatlar bormi deyapti tushunarlimi ya'ni mana arni oldiga chiqardi so'roq bo'ldi va ar bo'lganligi uchun ham letta emas leta bo'apti ko'pliklar kelyapti mana pastda endi yana bizga tushuntiryapti xuddi o'sha narsa ya'ni erai kirish qismi ekanligini ya'ni ko'rib yani yani, turibmiz stolni ustida kitob turibdi va shuni tasvirlash kerak bo'lyapti o'shaning uchun ham mana kirish qism kerak bo'ladi there is a book on the table stolni ustida kitob bor deyapti tushunarli demak there is a book on the table lekin buni mana not deyapti bunday deyolmaysan deyapti is a book on the table deyolmaysiz ya'ni u kitob stolni ustida deyolmaysiz biz u degan so'zni ishlatish uchun ya'ni kishilik olmoshlarini umuman ishlatish uchun albatta undan oldin kirish gapi kerak bo'ladida chunki o'zidan o'zi u kitob stolni ustasi qaysi kitob degan savol tug'iladi tushunarlimi ho'p keyingisi mana endi it is bilan bog'layapti o'ng tomondagi rasm haqida gap ketyapti jadvalli endi i like this book mana men bu kitobni yaxshi ko'raman it is interesting u qiziq mana endi itni ishlatishni ko'ryapsizku kishilik olmosh undan oldin kirish gapi kerak bo'lyapti yoki there ise yoki hi narsa kerak bo'lyapti lekin i like this book deyish uchun ham undan no oldin narsa kerak bo'ladida masalan ikkalasini shunday ikkala jadvalni birlashtirib o'qisangiz ancha qiziqroq chiqadi va grammatik is a book on the table i like this book it is interesting mana stolni ustida kitob bor men u kitobni yaxshi ko'raman u qiziq deyapti ya'ni qaysi kitobni yaxshi ko'radi stolni ustidagi kitobni yaxshi ko'radi qaysi kitob qiziq bu yaxshi ko'rgan kitob qiziq ko'ryapsizmi bir biriga juda judayam bog'langan narsada bular shuning uchun ham o'zizdan o'zingiz book deyish uchun ham nimadir kerak bo'lyapti mana va it is interesting deyish uchun ham nimadir kerak bo'ladi mana shu o'sha nimadir zero zero hisoblanadi mana endi pastda bizga komper qilib beryapti ya'ni solishtirib masalan what is that noi anavi shovqin nimaniki deyapti ya'ni bir shovqin eshitildi o'shani aytyapti shovqin nimaniki a train mana it undan oldin mana it o'zi alohida ham gapni boshida kelishi mumkin lekin undan oldin nimadir haqida so'roq ham ketishi kerak bo'lyaptida o'zigizdan o'zingiz u poyezd desangiz qaysi poyezd deydi ya'ni shovqin poyezdniki demoqchi bo'lyapsizda siz sizga ham kimdir ana shovqin nimaniki desa poyezdniki desangiz ha demak shovqin poyezdnikiligini tushunaveradi bu yera demak it mana bundoq strelka qilib qo'yyapti haligi that noisga teng bo'lyapti haligi shovqin demak it bo'lyapti haligi shovqin poyezdniki deb tarjima qilinadi shuning uchun ham keyingisi tepada tushuntirganimiz ya'ni o'n o'ttizda poyezd bor u tez yurar poyezd tushunarli a demak qaysi poyezd tez yurar haligi o'n o'ttizdagi poyezd tez yurar shuni tushuntiryapti demak bu yerda it the theranga teng deyapti keyingisi bu sho'rvada ko'pgina tuz bor mana kirish qism qildi endi i don't like the sup tepada ikkita rasmni birlashtirib o'qigandikku xuddi shuni bizga endi struktura qilib beryapti mana There is a lot of salt in this soup. i don't like this soup it is too salty demak sho'rvada juda yam ko'p tuz bor bu demak qanaqadir bir sho'rva turibdi va unda judayam ko'p tuz bor i don't like this so men bu sho'rvani yomon ko'raman qaysi sho'rvani haligi tuzi ko'p sho'rvani it is too salty u judayam sho'r qaysi nima sho'r Hali nimaligini bilish uchun Demek, undan oldin mana This soup. haligi bu sho'rva deyapti bu sho'rva bu haligi tuzi ko'p sho'rva hisoblanadi xullas shunaqa agar mavzuni boshidan eshitib mundoq miyani yaxshilab bo'shatgan holatda bir biriga bog'lab oladigan bo'lsangiz muammolar qolmaydi тем более o'ng tomonda agar ishlab turib qaytadan o'ziiz bir chekkadan mana buni qo'yishim kerak chunki mana bunaqa vaziyat buni qo'yishim kerak chunki mana bunaqa vaziyat deb tahlil qilib chiqadigan bo'lsangiz muammongiz yanada kamayadi sizlar mister inmerfi uchun maxsus mavzulashtirlgan audiosini tingladingiz e'tiboringiz uchun rahmat